Ko'zini qarang, o'ynab yotdi ko'zi. Tavba. Yana yordam qilinglar o'g'lar. Bilad, buni yomon ko'z ochdi, bilad. Yana yordam qilinglar. Jiyanlariga. Yetmaydi. Sen 200 ming so'm pul so'rading, $200 podarka urishyapti. Yetmaydimi? Sardor do'stim 50 ga chiqmasa 50 ga 60 ga bo'lsa 50 ga olay, hech bo'lmasa meni. Sal ro'zg'orim butib qolar, shashlikdan tashqari ro'zg'orim ham bor-ku. Assalomu alaykum. Sardor, hozir nega ish qarasizlar? Qalaysiz, yaxshimisiz? Sardor, siz emisiz? Nega ish yaxshimisiz? Yaxshimisiz, opa, zo'rmisiz? Ular haqiqatdan neging ayol bo'lib so'ramayapti. Shuni ham bolasi bor. Itimga. Men so'raman. Bu qizni bolasi nogiron men ko'rganman. Ha. Mana rizqini beribdi. Xudo ko'rdingmi, avtomatik shaklda o'zi negingga mana bo'lib ketdi bu orada. Rahmat, Sardor aka. Xursand bo'ldim, rahmat. Mana bu yerda o'zi bir etga yordami tegmaydi. Sardor do'stim, menga bitta urib ko'rsatib bering, bitta uring, haligina yuldingiz. Men nima odamni yarimtasimanmi? Ha, yarimtasidan-da. Sen odamni yarimtasidan-da itimga. Sendan men reaksiya ko'rmayapman. Akalar shunday bilib katta Yaxshi gapir, Po'lat, yaxshi gapir, iltimos yura. Sen Yaxshi gapir. Sen urush qilyapsan odamlar bilan. Sen urush qilyapsan. Allah sog' bo'lsin, nima deyapman. Unday Allohim martabasi. daras sen qiynalgan odamga Berdin rahmat aka. Endi. Dilshod bey, assalomu alaykum. Iltimos, shu yarimjon jiyandan bitta yordam qilinglar akalar. O'xshatamiz. Yana. O'xshatgin tashlaydi akalar. Oma boru. Qanaqa qilaman? Qiynalgan odam qanday bo'ladi? Qiynalib qolgan payting qanday o'xshata olmaysan? Oma Po'latdaqa yarimta ishganimiz bo'lsa boru, Amerikada ishlasang ham yetkazolmaysan-da. Yarimta. Amerikada ishlasang ham yetkazolmaysan. Bitta yig'la. Ha, ko'z yosh to'k. Mana. Avval yordam qilish shu akalarga ayting. Bitta yig'la deyapman-ku, bitta yig'la. 50-60 ga olib meni ro'zg'orim butib olsin. Sardor do'stim, iltimos. Aljonlar sog' bo'lsin. Onangizga rahmat, qayimga tanishtirishga kino o'ynasam, 50-60 ga deydi yana. Yosh chiqmayapti-ku. Yig'la. Ursa yosh katta, sevinganman bitta chiqadi. 50-60 ga olib meni. David aka, iltimos aka, joningiz sog' bo'lsin, endi so'rab olmaylik. David aka, bitta xursand qiling aka. Odamman meni. Nozim yoshiga kirib o'tiraman. David aka, bitta xursand qiling aka. Iltimos aka, joningiz sog' bo'lsin. Alloh qabul qilsin. Bitta ayolni xursand qildingiz aka. Siz yetimda ham bir xursand qiling aka. Menga yordam qilinglar, iltimos, iloji yo'q kiraman meni. Ana endi o'xshabsan. Ana endi sal o'xsha. Anjonlar sog' bo'lsin. Bitta xursand qilinglar akalar. Rahmat aka. Akalar bitta xursand qilinglar. Haydinglar. Qara senga bilib darasa hech kim urgisi kelmayapti senga. Bo'lmasam hozir bir qiynalgan ayolni bitta olib chiqqan o'zi ko'rasan 100 ga urishadi. Ko'zingni oldida urishadi. Akalar. Hozir o'xshatolmayapti-da. Ha, o'xshatolmayapti. Qanday naql o'tkazish kerak, nima qilib tushirish kerakmi? Akalar. Menga xabar berasizlarmi yo? Bunikini ham. Menga xabar berasizlarmi? David tog'a. Bunikini ham menga o'tkazib berasizlar. Qara menga urishyapti, qara ko'raysan? Menga urishdimi? Menga sher urishdimi, Po'lat? Ko'rasan? Mendan aka. Menga o'tkazib beringlar bo'lmasa Mendan tog'a. O'zim sizlarni
qattiq duo qilib qo'yaman. Alloh rozi bo'lsin. Ana xalq ham hojiga o'ringlar deyapti. Mana o'ringlar. Joninglar omon bo'lsin, umringlar uzoq bo'lsin. Men unaqa 60 ga 70 ga demayman. Qo'ldan kelgan shu. Mirjalol aka adashib bosvardi shikili aka, adashib bosvardi aka. Alloh rozi bo'lsin. Gapi yo'q, boriga shukur qil. Ular shukur qilishni o'rgan aka. 20 aka ham kichkina emas. Sen unday ko'zi ochilib qilma, nafsingni kichraytir. Boriga shukur qilib yashaysan. Sen qara, o'zi minchigina narsasan-da, bir qo'pol qilib aytsa 10 ming so'mga to'yayotgan odamsan-da, lekin senga 100 million qo'ydingiz. Nimaga ajratib qo'ydingiz? Boshida anvarga urib meni ajratib qo'ydingiz. Anvarga birinchi urib berib, menga urib beringmi? Shuni aytyapti, miyangga shuni aytyapti. Hozir shuni bitta yarimjon jiganlarim bor akalar. Sizlar nimalaringda ko'maklaringda bir shashlik-bashlik yeyib yotaman akalar. Jonlaring sog' bo'lsin. Bu plus 200 Alloh razı olsun. 200 ming so'm pul so'rab chiquvdi. 100 dollarga ham to'ymayapti-ku. Hey, nima deysan? Rahmat o'g'lar, rahmat. Tashlik deyapti-yu. Rahmat o'g'lar, bir 50-60 qilaylik, o'g'lar iltimos. Bular bu yeyishga Iltimos. buni chichirgani 7 ta odam ovora bo'ladi-da. O'g'lar uraylik. 7 ta odam ko'tarib tualetga borish kerak keyin chichirgani. Ovqat hazm bo'lib qolsa. Uraylik o'g'lar. 50-60 qilaylik, o'g'lar shu yarim joyga jiyanlaringni qatish qilinglar akalar. Undan so'ralmaydi. Sardor bilmasa duvore o'zizdan. O'ziz bir narsa duvore. Bir narsa o'zizdan bering o'ziz. O'ziz Undan o'ziz so'ralmaydi. boshlab bering menga ham. Menimcha sen Po'lat ana vaqti keldi. Mana shu ulug' kunlarda jannatga tushib qolasan. O'ksiz-po'ksiz ichver jigarim. Pitir-pitir qilib o'lib ketasan. Qiynalib Sardor o'ziz boshlab bering bitta. o'ksiz-po'ksiz. Sardor bitta o'ziz boshlab bering. Hanigida ham menga ham. Bitta uray o'ziz ham. O'ziz bir marta turmagansiz. Yo, birovni turmagan. Senga menga qaray, uchta qiynalgan ayolga urdim. Sen mayda narsa urgan, top birda turibman. Mendan atirmasman. Men ham qiynalganman men. Men ayol kishi bo'lsa men ham qiynalganman, nochorman. Menga uring. Erkaksan, Ayol kimga beradi hozir? Erkak bo'lganim bilan men ishlayolmayman. Uka, shoshmay tur. ishlayolmayman men. Shoshib jantar. O'chirib tur ovozingni. Tog'alarim endi jayilli olmishga urmanglar-ku. Sal buni ham mayli. 50-60 ga. Sal bir qo'ttog'imda 50 olmishga, kallangga kelsin. Qo'ttog'dosin 50 olmishga. Akalar sal bir ko'tarib qo'yinglar. Sabr ko'tarib qo'yinglar. Bo'lmasa hamma seni padishga qiladi. Prosta sen Qo'shdim bobo, qo'shdim. Bobojonim qo'shdim. Uchgan yo'qda seni biladi. Borib. Qorog'im qo'shdim bobo. Uraylik, ona uraylik, iltimos. Sen o'chga ovozingni qo'lang, onaga sizga jimgina turgan. David aka, bitta drip ko'rsatdi aka. Yetimga ham bir drip ko'rsatdi aka. Shunga ham bir hayding aka, mayli onasini inson. Ketsa boydan ketibdi tog'lar bir haydinglar Osmon og'a. Merijan tog'a. Zatsiya qildi. Marjalol aka bir haydinglar, bobojon. Bir haydinglar. Bir haydinglar mayli. Bir haydinglar qo'ldan kelgancha bir haydinglar qani. Mana aytdim. Qarab turing. Muzika qo'ying. Ye. 5 minutda o'ylayapti, ko'rdingmi? Po'lat? Qara, bitta narsa aytaman Sardor, bitta narsa aytaman. Mana Ana Osmon og'am urdi. Urishmasin, hozir ko'rsataman. Rahmat, og'a, rahmat, joni sog' bo'lsin. Alloh birizga men bersin aka, rahmat. Sen shunday reaksiya qilasanmi? Bidaras 50 dollar uryapti, sen shuni qilib qo'yasan, tamommi? Osonmi shunday? Joni sog' bo'lsin aka, birizga men bersin, oltin bosh zamon bo'lsin. Do'stingiz bilan ishlaysiz, yorib, qandiz baland bo'lsin aka. Allohim beshikast bexatar yuring, birizga men bersin, topganingizga baraka bersin, topgangiz to'lagi bo'lsin aka. Alloh hamisha o'spanni xudo asrasin, tan joningiz sog' bo'lsin.
ehson beruvchilar qatorida bo'lib yuring hamisha doim aka. Rahmat aka, ular olsin aka. Bitta narsa gapiradi, bitta narsa gapiradi. Qara. Menga mana hozir Telegramdan SMS keldi, mana cheki ham. Mana Sodiqjon Maftuna Jo'rayevadan. O kuni men pul tashadim deyapti, mana cheki turibdi. Bir og'iz rahmat ham etmadi shu kut deyapti mana. Sen uni mana cheki ham turibdi, hozirgi bloklamasa mana ko'rs. Chekigacha turibdi. Aytaman, nima aytmayman, aytaman men, rahmat deyman. O'shana Ovozim chiqmayapti. tashayapti. Ovozim chiqmayapti meni. Eshitmagan bo'lishi mumkin. Tomog'im bog'lib yotibdi. Nima rahmat deyman, bitta rahmat deyman. Nima qilmayman. Baliga men qanjon so'radim. Ovozini o'chib tur. Ovozini o'chib. Nima qildim? Po'lat, Sizdan bo'lyapti. Turing jonuka. Akalar, ilohim kim ko'tarsa bilagini Xudo bersin tilagini. Mana shunday ulug' ayyom kunlarda, mana shunday ulug' chiroyli kunlarda qo'ldan kelgancha qilgan ihsonlaringni Alloh o'z dargohida qabul qilsin. Har doim Usmon og'a, Merdlin qolganlar har doim Allohning panohida bo'linglar, yo'llaring ravon bo'lsin. Har doim har haligi balo qazolardan yaratgan egam o'zi asrasin. Farzandlaring, oilalar har doim tinch totuv bo'lsin, bosh bo'linglar. Xudo bergan umrni juda chiroyli yashanglar, farzandsizlarga farzand bersin. Dard bilan yotganlarga shifo bersin. Alloh o'ziga muhtoj qilsin, o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin ilohim. Har doim musofirda yurganlarni Alloh o'z panohida asrab, farzandi, oilasini bag'riga, quchog'iga, ota-onasini bag'riga sog'-salomat borishiga yaratgan egam o'zi sababchi bo'lsin. Mana shu anavi Qora Maymun Sardorni ham mushkuli oson bo'lib, ishlari yurishib, bu ham o'sha vatanda yana karillab, kurillab 5 sutkaga kirib chiqsa ham o'sha O'zbekistonda yuraversin. Alloh. Minnat ko'rganga qalamish. Bo'ldi. Ola uraylik, mana ola. Sura iltimos, uraylikda